La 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 la. Voy shuni, futbol ko'rayotganda ham artadimi? Keyin artsa bo'ladi-yu. Futbol ko'rguncha mana kitob o'qisangiz bo'lmaydimi? Voy. Kim bu pula? Ha, kim uyi? Meni pulim. Siz yashirib qo'yganmidingiz pullaringizni? Ha! Kecha anu o'rtog'im qarz oldi. O'shani olib kelib qarzini berib ketdi. Esimdan chiqib qopti. Kitobni ichiga solib qo'yganim. Voy, ana. Aytdim-ku sizga, xotiringiz yomonlashyapti. Ey, turing, tekshirtirgani boramiz. Voy, o'zingni xotiring tekshirtir, bor. Boring, ishingizni qiling, kitobni bering bu yoqqa. Boring. Ey, boring, ishingizni qiling. Barmoq izlash chiqib qolmasin. Ha dadama. Voy dadama, dadam. Voy. Shuna qilib danga saqib qo'yishdi. Ha, o'zim topib, o'zim ishlayman dedim. Alohida chiqqan bo'lsam. Ha dadam. Ha dadam, ha dadam. Ha mayli. Ana. Во. Аджойб. Ой. Тиншлими? Шитмақмадими? Дазмолга ўзингизга. Тўкурди. Qo'rqib ketdim. Uyda ham chiroq o'chib qoldimi? Yo'q, faqat sizni dazmolingiz o'chdi. Albatta o'chatdi. Abbo. Men hozir elektrik qidirib kelayapti. Bormikin yaqin atrofda. Xo'p. Foydingizdan zararingiz-ku. Ha. Bugungi kun ham o'tib ketdi. Vashi tez o'tib ketyapti-yu kun, ha? Ke-uke? Yaxshimisiz? Nima qildi ko'zga? Stul g'urib oldim. Hazilkash. Hazilkash, to'g'risini aytver. Shkafga urib oldim. Tushunarli. Xotini uribdi. Qanaqa xotin uradi? Shunaqa xotin uradi. A mendan so'raguki? Ha, tinchlikmi? Uyda svet o'chib qoldi. Elektrik kerak. Elektrik? Hmm. A mana bizda elektrik. Sobir aka, Qodir aka, Fattoh akalardan so'rayim. Yo'q, kirib so'rab chiqayim. Ay, ishonmasang so'ra, lekin baribir uyda yo'q. Ay, yo'q, hazillashmang.
Bütün domda siz qilgansiz. Ha? Akim qiladi boshqa? A bo'tdi, mendan boshqa qo'ligul usta yo'q bo'lgandan keyin elektrik. Ha, yo'q-a. Ishonmayapsanmi? Ishonmaysanmi? Mayli. To'q qurib seni. Yerga ko'm qo'yishganda xotining tepinda yig'lab turganda gaplashaman sen bilan. Yo'q. Vohima qilmang. Men ketdim. Bo'pti. Boravering. Bo'pti, tur. Qo'shnichilik mayli qo'ymading. O'zim qilib beraman. Hozir elektrik qidirib yurasanmi? Pavush to'rsimini berarsan, mana o'zim qilib beraman. Ey, san texnikliklikdan oldin u 4 yil elektriklikka o'qiganman, tushundingmi? Yur. Nima bo'ldi o'zi? Keliningiz ding. Ha. Shunda dazmol suqqan ekan, pars aytib yorilib. Ana. Mana shu dazmolni ichida haligi mikro sxema, anu pompa nima edi? Bor edi-ku. Kompensatormi? Kompensator? Tushunmagan ishingga aralashmagan, uka. Mana tushunmaysan-da, o'sha to'qnashib, tutashib, qisqa iskira chiqqan. Ana, iskira chiqadi. Ana o'sha chiqqandan keyin paq etib yong'in chiqib Yomon. Bu yomon. Ha, yomon bo'ldi, yomon. Buni oldini olib yaxshi qilibsan. Vaqtida tushibsan, mana vaqtida. Ha. Endi qara. Ish boshlashdan oldin bitta narsani kelishib oling. Bu elektriklik juda xavfli kasb. Xavfli kasb. Shuning uchun pulni oldindan olaman. Yo'g'e. Qochib ketyapmanmi shu yerda? Qo'shingiz meni. Yo'q, mana tushunmasligi shu yerda ma'lum-da. Qara. Men hozir ochamanmi? Ha? Buriymanmi? Ha? Paq etib meni to'kurib, bir narsa bo'lib qolsa, kim javob beradi, ha? A, senda qolib ketadimi bu pul? Ha? Keyin qochib yormoqchimisan, qochib yormoqchimisan? Ha? Yomon pishiqsiz. Yo'q, pishiqmas. Pishiqsiz. Bu ehtiyotkorlik davr talabi. Ha? Ana o'shanga sen xavotir olma, barakasi uchadi sanasang, ishni tezroq boshlaylik, portlab ketmasidan uka. Men endi hozir shitni ko'rishim kerak. Shundoq shitni ko'rsatasan. Mana shit. Abu tashqaridayu shita. Abu ani Qobil aka ichkariga o'rnatib qo'yibdi. Men hayron bo'ldim, nasa qidirdim. Ha, o'zim tuzatib, vez domni o'zim tuzatib berdim. Ishonmasang so'ra, ana Qobil aka da, Bobir aka da. Yo'q, bor so'ra. Ishonmayapsan-ku? Ishonaman. Ha, pulingni ol, uka, kerak emas. Ha, xavfli kasb bu. Xavfli kasb. Endi qara. Bu ha. Bu buni tuzatishim uchun haligi kerak. 11 mi? Ha, 11. Bo'ldi, undan keyin yonida haligi nima edi? Atverke izolent. Ha, ana atverke izolenta. O'shani olib chiqqa. Uka, men ungacha qarab turaman. Hozir chiqaman. Ha, xavotir olma. 5 minutda zo'r bo'ladi hozir. Bele, kimdir turdi. Endi nima qilaman, ha? 11 bilan atverka qatdi-ya. Ha. Nima qidiryapsiz, Oybek aka? Anu, 11 bilan izolenta. Ha. Voy bu. Mana mashinami? Qoshiqlarni ichiga qo'shib qo'yaman. Spalniga olib kirib qo'ymasam kerak. Ertalabga qo'g'irman berman. Elektrikimiz o'zida yo'qmi-kan bular? Endi biz elektrik, oliy toifali elektrik. 5 yil staj bor. Yo'q, Dotsent elektrik, doktor elektrik. Mayli, chiroq yonsa bo'ldi. Hozir yonadi chiroq, shoshilmang. Ha, mayli, svetimiz yonsa bo'ldi. Oybek aka, muzlatgichda ham xom yoyinib ketdi. Kir mashinada ham kirlar qolib ketdi. Tezroq yoqinglar. Xo'p. Nima qilsam ekan? Chiqdingmi? Iya. Nima qilyapsiz? Mana simlarini ko'rib, buni haligi qayerda edi? Bu telefonni shitdi-ku. Telefonni? Ha? Hushyorsan-ku aka? Men seni sinadim. Axir, yosh bola ham biladi-ku. Ha, o'shada. Qani bilarmikin, yo'qmikin? Bilaman buni telefonligini. Ha, mana mamatda o'zi hammasi asosiy ishi. Sinadim-da.
آبچوب داری بیش خوی بیارم. کی آچ مامان آچ کنی آچ تا آمد تخت ابتدار مام سال مام یک قوت ولی آچ بیا قوت آچ سه کی من آبچوب دارم. کنی آچ کی آچ کنچ کنی احتیاط باید آچ. آچ از آچ میسمه تو زد میسمه. وای میسینگو اورگت مخچم. من امی ایرتگه اش پشکی کت قسم پاکت بر نسب ولی اسکرچ خسی هنر کیم یاردم بیاره سینگه اوزینگو اوزی یاردم بیار دیما اوکم آچ استاد لیکلما آچ احتیاط بول فقط اول آچ ها اوزیز آچ ها آچ کم میسینگه ایت من مخلص کری لگنه احتیاط بول وای سیکن کانی آچ کی چی دنم باری کن سن نامه قربا من قرقم ها قنی من اوشه قره ماشه ده کوکسم قیردن دور کلیب ماشه انو مده یا ماشه مده ماشه بوسه گری اوشه انسان قره گنده قطن که وات دانو منه که قنی مناقه گنچه خب او یادن که گم بوسه بو تیپدن که گم بوسه منه شو اوشان کرگنچه نگه قرقه سن نمه قلیبسوز؟ یخشمه سیزده که؟ سلام علیکم قرخ دوار دیزو من دویو تلکه میسیمه؟ ابو مینکیو قیسه سیزده که؟ منه شو کولب ترگنیز مینکیه منه یه خواست سیزده که نوچن قویم منم؟ می اوزه ایتم می ایتم ابو منم قوشن سیزده که منم سیزده که دب کستم ایا ما چلقه تده اخ سیز بلمیده سوات وات اودم اوچ قاب تشرا یخشه ترور هستم یو توزد هستم بریم یوک بلمیمه چون میسیز تورو مه یوک چوند گه آدم گه قوی بریم اکه من اوزم تزد بیارم من دومه خمسه نو اوزم تزد کنم من بابا رکه قاد رکه دن سوره سیز بلده اوشه شونگه ارالش میتروی من اوزم آبا اوی کلت ماشینه ده قاب گتبته انه تیم بولی بونقه کله بله تزد آمست دیز بونه سا بولیز نکل ایسم نه چقدر بایم ماشینه ده شون ایلو اصلا بولرگن شمم گه ای خدا خوش گری نمه قصه بوله دیه مونه؟ ایتگن چه؟ اوکی گوگل سمتریتی یک کسرای تو من دویتت شکه ایتس کک سایدنی توک اوشه پریویت ابراشیمه کموین ورژینی چیست ولی چون مده اکه؟ اوشون اخه چون میده چای آب چخته بخاطله چای اوتری؟ چای چوالی؟ ببته منه تاماق قرب کتده دو دیست یخش اسه بوله اسه زوره که قیناقه که منگه قره تلم کویده منگه قره بو تل تل کیوگنده او نرسی یه ورش کری انا اوشنده کسه ده چونسم؟ ها بولده حاضر آبچه می اونگه چه اویلب دروم من منو قطع اوستم قنق قلب اولسم یا نده چرا من سین چراغی اویلب دروم بولده اشتخلورین خواب امیده لبی بزه آلی تایفلی الکتریکیمز چای چی بولده لی ها بری ایشکی او بو نرسه سوره یاد منه های بیکی سسیسکه قینات بخویدم وای یعنی سسیسکه همه ها؟ شو استه که یعنی کنی اویمزده سسیسکه پیشده سویت یوده
Voy. Ha? Gazga svetni nima aloqasi bor? Ovqat gazda bo'ladi-ku. Ha. Miyezi yana bir prashivka qilish kerak ekanda. A, svet yo'q, qorong'i bo'lsa qanaqa ovqat qilaman? Ey, mayli. Sen bu qo'shni bekor o'tiribdi deb o'ylamagin. Men o'ylayman. Munga. Ha, bugun yonadimi? Yonadi, sabr qil. Bu gejektordan kelgan tok kompressorga o'tib, keyin mana protsessorga ulangan ketgan bo'lsa, sen o'sha ovani ko'ksimga tiyib qo'ysang, paq etib butun dom o'chib qolishi mumkin. Keyin nima bo'ladi? To'g'ri-ku, hamma narsa meni boshimda sinadi. Sen nimaga elektriksan-ku? Nega qaramading? Ha, okay, menga kerakmi shu gap? Ha, bo'pti, menikini ham yoqib bering, aka. Bu sen menga qara nima qilgansan? Nimaga bu konditsioner ishlab turgan? Xaladenlik ishlab turgan. Ustiga dazmolni qo'shib yoqqansa, paq etib nimadir bo'lgan. Ana. Ha. Avtomat tashlab yuborgan. Ha. Ana. Shuni ko'tarishi yonar. Shunaqa bo'lishi mumkin. Yoqasanmi? A. Siz ustasiz. Pishillama. Qo'rqitib yubording-ku odamni? Voy u. Nafas olmay tur. Chiroyim doybek-ya. Ana, ko'rdingmi-ku? Pulimni halollab olaman. Oliy toifali elektrikman. Rahmat aka. Shu. Ha. Kundalik hisob chiqing. Men ham 5 qo'y beraman. Qima menga. Ketchup olib kelib qo'y uka, undan ko'ra. Uyat, uyat. Shunday xonadonda ketchup yo'q. Olib kelib qo'yaman. Bo'pti. Rahmat. Sog' bo'ling. Shartmas, shartmas. Pul qo'shib beraman. Zo'r ish qildingiz, shart emas. Qo'shdisan, qo'shni. Mayli. Alo? Ha, dadasi? Xotin? Qayerlarda yuribsiz? O'zingga nima yeysan, nima xabaring? Zahar zo'qimni yeyman, tushundingizmi? Ha, siz menga o'shini olib kiradigan bo'lib qoldingizmi? Nimadir ish qilib qo'ygansiz, siz to'g'risini ayting. Voy voy. Chakaging o'lsin, chakaging o'lsin. Hop, hop, bo'pti, o'zim bilaman nima xabaringizcha. O'yin o'mardingiz. Bunga yaxshi ovqat obaring desan ham bir balosa. Choyxonaga boraman undan ko'ra. Qarang, kir mashina ishlayapti. To'g'rimi? Ha, nima qilib turibsiz? O'chib olsang, keyin buni suqas. Elektrik aytgan. Uni kuchlanishi, buni kuchlanishi to'g'ri kelmas ekan. Ha. O'tsin, keyin bemalol dazmol qilaverasiz. Doim shunaqa qiling, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Mayli, keyin qilaman. Shunaqa qiling. Oybek-ya. Ho. Keling, ovqatim tuzini ko'rib bering, men bilmayapman. Ha, tuzini bilmayapsizmi? Ha, ko'rib bering. Qoshiq bering. Mana. Qani, bismillohir rahmonir rahim. Ha, sal pastroq ekan. Esizga o'xshab. Mana tuzni solamiz. Ovqatim.
Ha, ha, ha.